Hikvision Tandem View kamerasi butun hududni kuzatadi va kerak bo'lsa 32 karra yaqinlashtiradi. Bir vaqtning o'zida keng nazorat va aniq detal. 180 darajali panorama tufayli katta hududni bitta kadrda ko'rishingiz mumkin. Ko'r nuqta deyarli qolmaydi. Uzoqdagi obyektni ko'rish kerakmi? 32x optik zoom eng mayda detallargacha yaqinlashtiradi. Panorama kamera obyektni aniqlaydi. PTZ kamera esa avtomatik ravishda unga yaqinlashtiradi. Acusense sun'iy intellekti odam va transport vositasini aniq ajratadi. Keraksiz harakatlar noto'g'ri signal bermaydi. Begona shaxs aniqlansa, kamera ogohlantirish orqali darhol ta'sir ko'rsatadi. Ko'pincha bu hodisani sodir bo'lishidan oldin to'xtatadi. 200 metrgacha tungi kuzatuv imkoniyati. Color View texnologiyasi tufayli qorong'ida ham muhim detallar yo'qolmaydi. 180 daraja panorama, 32x optik zoom, sun'iy intellekt, aktiv himoya. Bularning barchasi bitta professional xavfsizlik tizimida jamlangan. Agar sizga oddiy kamera emas, haqiqiy xavfsizlik tizimi kerak bo'lsa, Hikvision Tandem View eng to'g'ri tanlovlardan biri. Hikvision Tandem View xavfsizlikni kelajak darajasiga olib chiqing. Batafsil ma'lumot va narxlar bo'yicha kommentda plyus qoldiring.